2018-ci bir iki üçlü başlarımız dostlar, onu görüyorsunuz mu? 2018-ci bonusu dostlar, unusudan konuşmaydı. Bana bonusu hem dostlar, tayyor navrotlar bile. Pastarımızda difizor yükkeçelerimiz dostlar. Ve bana mers paralardan koyulgen, tevada hem dostlar, bana sporları hoşlarımız bile. Arkadaşlar, sparklarda yok menge tayyor navrotlardan tahmin edigerler ki dostlar bana. Bittemez, iki tayyor bu. Ötverasın mı? $25 bu sene mükü? Ötveri 25 dolar basayım ötveri ülkeme aldım ben şu maşiniyi. Bilin ki. Bakın halilleri. Bakın ne yapıldı o ne? Bakın ne yapıldı? 72-75. Evet biraz çıkı. Bu saniye diyorum be ülke. Hemen sıkamaşa bir. Evet doğru. Bir son koy derse veremem. Verişe anıgra oluyor ki. Köz açı harap demediz. Hamasi hazır. Hamasi hazır bu gaplar. Fakat pul veriyip ben Rosman'a veriyorum. Ge, pul veriyordu. Ben yakalayayım. Karda araba olmasa bu yam ama vardı. Karda araba 50 son 3 son faydan alın. Aşınca verin. Bereket. Onları siz. Verin. Vereyim. Ular keyin menga uzoq moqchi bo'lgan. Qatalo naqd berdi. $7275 2019-yilgi mana Spark avtomobili do'stlar hozir sotilmayapti. Andijon mashina bozorida. O'shaning uchun do'stlar imkon qadar taqdim etyapmiz. O'zlarining bahosini beraverasizlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum Spark ishqibozlari, YouTube ishqibozlari. Do'stlar, omadli kanalni omadli insonlari. Do'stlar, Andijon mashina bozoridan Spark so'raganlarga imkon qadar navrotlardan ham taqdim etdik. Dehqon bobidan ham taqdim etdik. Varianti albatta do'stlar 3000 dollar pullaring bo'lsa imkoniyatlari bor. Yo, rangini do'stlar 2017-yillarda ham do'stlar 3000 dollar pulingiz bo'lsa variantga beraman deganlar bor. Albatta video davomida barchasini ko'rasizlar. Ey do'stlaringizga palisa qo'yinglar. Bittadan like bossa sizlardan chiqmasin. Bo'lmasa do'stlar videoroligimizni boshlang. Bismillahirrohmanirrohim. Qadirdonlar, Andijon mashina bozoridan Spark so'raganlarga do'stlar, mana 2019-yil Mokri GK 2 dan ham taqdim etishni boshlayman. Birinchidan, undan ko'ra do'stlar, mana holatlar bozorimiz bir ko'rib qo'yinglar. Andijon mashina bozorini do'stlar sog'inganlar uchun albatta do'stlar bittadan like boshlasizlar, chiqmasin. Xo'p, aka kraskalari qanaqa buni? Toza. Kraskalar toza. 2019-yil ikkinchi paytsa. 75 ming yurgan, 75 ming kilometr yurgan do'stlar, mana bunday xo'p, avio diska balonlarda holatlar do'stlar yangidek turibdi pastdi. Do'st, mashinani olgandan keyin balonga rasvod qilmaysiz. Dokumentlar qanday bo'ladi? Xo'p, va do'stlar mana motorlarni, holatlarini ko'ringlar. ABS tormoz, gazlarimiz o'z o'rnida va do'stlar mana kondisionerlargacha joyida turibdi. Delgor akkumulyatorlardan qo'yilgan. Shu motorga kulish tegmagan. Mejigar pultlarimiz bor va do'stlar video registratorlargacha o'z o'rnida. Xo'p. Va do'stlar mana salonlarni, holatlarini ko'rishlaringiz mumkin. Albatta bir qado. Xo'p. Ana do'stlar 50 dollarli mana bunday xo'p polikovrilardan tashalgan sidnalarimizda chexollarimiz bor barchasida barlarimiz i monitor, magnitofon, TV'da video registrator i antiradar qo'shib berilaveradi. Ha, beriladi. Gap yo'q, ama qaranglar do'stlar. Torpedalarni ko'rishlaringiz mumkin, pultlarimiz o'z o'rnida. Xo'p, berkasiga qiziqadigan yo'llarga mana do'stlar, xudo xolasi o'z o'rnida. Oynalar endi avtomatik elektronik holatda. Mers deflektorlargacha o'rnatib qo'yilibdi. Yaxshi. Gazlarigacha bo'lmasa bitta mana shu stovkamibdi-da omaligigina go'zal bo'lib turgan mashina. Yaxshi do'stlar. Xo'p, 65 talik temir metallarimiz bor, i padalari ham o'z o'rnida turibdi. Zapaska balonlar ham joyida. Xo'p, aka buni narxini qancha so'rayapsiz?
76 dolar kami bor. Buni yetmasa ham kelishib o'ramiz. Ha, kelishib o'ramiz yetmaganiga. Xo'p bo'ladi. Variant bo'laveramiz. Aka qancha puli bo'lsin variantga? 5000 bo'lsin, kelishib o'ramiz yetmagan joyiga. Bir 5000 atrofida puli bo'lsa, kelishib o'ramiz. Xo'p bo'ladi. Telefon nomeringiz? 94-lik. 568. 80-02 raqamiga telefon qilib, albatta do'stlar, batafsil ma'lumot olasiz va do'stlaringizga patent saqlab turasizlar. Variant dokumentlari bor, dokumentlar bexijolat 19 kraskalari toza, GK2. Davom etamiz. Navbatdagi mana Spark avtomobilimizni ko'rishlaringiz mumkin. 2017-yil. Aka, buni pozitsiyasi 2mi? 2-chi pozitsiya, do'stlar. Kraskalari qanaqa? Toza. Kraskalari ham toza. Qadrdonlar, uni ko'ringlar. Aka, bir boshlashdan oldin bir kayfiyatlarni ko'taradigan yangiliklari bormi buni? Bir bankmi yo variant imkoniyatlari? Yo'q, bo'laveradi. Behazir. Variant ham kelishaveramiz. Qancha puli bo'lish kerak aka oldindan? 3.5 ming bo'lsa bo'ladi. Ana olmasam do'stlar, 3.5 ming dollar. O, qayda bor? Namangan, Farg'onada bormi 3.5 ming do'stlar? Variantga beradiganlar. Mana do'stlar, 2017-yil Spark avtomobilimiz 2002-chi paytda yangi chekhovlar bilan va do'stlar, torpeda qismlarini holatlarini ko'ringlar. Endi kalta o'zida bo'lsa do'stlar, mana 49703 km yurgan. Hop, oldini bitta ochib qo'ysak, poli, ko'vriklarimiz albatta o'z o'rnida. Yaxshi. Mana salonlarning orqa tomonlarini ko'rsatmadimmi sizlarga? Hop, endi bir motorlarni ham taqdim etib qo'yaychi oldin. Bunga qarab turib, keyin bahosini beraverasizlar. Rostdan 3.5 ming variantga olsa bo'laveradimi? Do'stlar, ABS tormozlarimiz bor. Kondisionerlarimiz ham o'z o'rnida turibdi va mana Toshkent motorlari bilan albatta akkumulyatorlarimiz do'stlar holatlari yaxshi. Aka, mashinani motor hadovlari qanaqa? Go'zal, xudo xolasa. Xo'p, va do'stlar, ushbu Matiz Spark avtomobilimiz mana ortidan ko'rinishi. Yaxshi, hali gaz ko'rmagan. O'zida do'stlar, zapaska balon, balon kluch, dam kiratlari ham o'z o'rnida turibdi. Endi do'stlar, tushunadiganlarga mana piston choklarini bir taqdim etib qo'ysam ham chibola qilmaydi, lekin akamiz kraskalarini tozaladi. Aka, narxini qancha so'rayapsiz o'zi? 6.5 ming deb beramiz hozir. 6500 dollar kami bor. Ashu 3.5 ming puli bor odamga variant imkoniyatlari ham bor. Variant kelishamiz. Dokumentlar ham bexijolat. Xo'p, telefon nomeringiz? 93-lik. 630. 2202 raqamiga telefon qilsalaringiz, batafsil ma'lumotni olasizlar albatta. I do'stlaringizga patitsiya qilib, bittana like bosib, sizlardan chiqmasin. Chunki do'stlar, 3000 dollarga variantga men sizlarga topib chiqaryapman albatta. Qadrdonlar, yo'q, menga mexanik emas, yo'q, Optima Plus emas. Menga 4-chi paytda avtomat korobkasidan kerak desiz do'stlar. Mana bunisini ko'rishlaringiz mumkin. Aka, 2018-yil 100 ming kilometr yurgan, xo'p. Kreditlari tayyor, 32 million kredit bor, qolganini 4.5 mingga beramiz. Ha, agar bankini o'zimiz izib oladigan bo'lsak, 4.5 ming dollar pul beradigan bo'lsak, aka, necha oy qolgan endi hali? 26 oy. 26 oyga. Xo'p, ana do'stlar, oldin bir ko'raylik. Mana 4-chi paytlarga chiqqan sakadiskalarda 2018-yil mashina. Kraskalarichi aka buni? Bitta eshik, bitta kirilo. Do'stlar, bitta eshik, bitta kirilo. Alishgan detallar yo'q. Xo'p. Oppa, mo rulni qaranglar do'stlar, Brajun, Brajun degan rullar, avtomat korobka, barlarimiz bor. Xo'p, va mana do'stlar, Medjigarmi, Medjigar pultlarimiz bor. Hali Cobalt pultlardan qilib qo'yilibdi. Yaxshi, mana tayyor banklari ham bor ekan, qadrdonlar. Endi bu banklarni mana shu ruchkaga chizgan joygacha qopdi, undan bag'i to'lash kerak ekan. Oyga 1 million, hozirdan nima menda 1 million 773 ming so'mdan boshlanib, 1 million 231 ming so'mda tugar ekan qadrdonlar. Yaxshi, 26 oyga deyapti endi akamiz. Qolgan ma'lumotlarni ozdan dannimimetda so'rab o'taveramiz. Polik qilinmagan, lekin ko'briklarimiz bor. Birkalarning holatlarini ham ko'rishlaringiz mumkin. 2018-yil va do'stlar, ushbu Spark avtomobilimiz mana ortidan ko'rinishlari. Tipaslarimizda defizor, yubkachalarimiz bilan va Mers deflektorlarda. Albatta do'stlar, 60 partiya generalni imkoniyatlari bo'ladi va xo'sh, qani, mana do'stlar, balon kluch, dam kirat, xudo xolasa zapaska balon o'z o'rnida va salonini mana ortidan ko'rinishi yaxshi. Aka, mashinani motor hadovlari qanaqa? Rakibga gedanani ketamiz? Ha, ketaveradi. Xo'p, bo'ladi. Bizda yomoni bo'lmaydi, uka. Aka, shu to'yani bitta kam qilib bermaysizmi aka? Shu beramiz. Telefon qilsin aka. Xo'p, telefon nomeringiz? 93-lik. 630-2202 raqamiga telefon qilsalaring do'stlar, tayyor banki bor. Mana Spark avtomobilimiz 4-chi pozitsiya avtomat. Xo'p, 26 oyga qopdi do'stlar. Qolgan ma'lumotlarni akamizdan olaverasizlar o'zlaring. Yo'q, Andijon mashina bozorida qora rangli mashinalar ham bormi deganlar ham bor do'stlar kommentariyada. Mana buni ko'rishlaring mumkin. 2017-yil 4-chi pozitsiya avtomatidan do'stlar va keyin bo'li qora rang bilan. Aka, kraskasi qanday buni?
Dostlar ki oldu, kirilosta pitnosu bor deyapti, lekin gazlarimiz bor. Abes tormozlar o'z o'rnida va kendi sanellarigacha dostlar joyida turibdi. Endi Toshkent motorda lekin 4-qaysida avtomatik xarobkada daji yozib ham qo'ygan. Balolarni aytib o'tdim, 4-chi o'zining zavodsk joyida turibdi. Shunkalargacha qilib qo'yilibdi va mana tepada shoxlari ham bor. Endi do'stlar buni sallonlarini ko'ringlar. Bu euro mu bu amaki? Euro. Ha, 2 euro mu, 1 mi? 1 euro. Ha, 1 euroni do'stlar ustunligini qaranglar. Oynalar elektronik holatda. Hop, konditsioner bor, ABS tormoz bor, yana ustiga ustak va avtomat korobkada. Do'stlar, bu rullarni ham ko'ringlar holatlarini. Ha, 2 euro mu bu? Ha, 2 euro mu deflektorlarni qaranglar. Aka yurgani qancha buni? 112,000 kilometr yurgan. Xo'p, do'stlar, bitta detalda kraskasi bor ekan, polik qilinmagan, lekin ko'briklarimiz o'z o'rnida. Yaxshi, buni mana nimasi ham boshqacha ekanmi? Ingichka uzun, ha, mana ko'ringlar-da. Boshqalarki, nargilarki, o'zi azialarga qaraganda boshqacha holatda turibdi va ushbu Spark avtomobilimiz mana ortidan ko'rinishi. Pastlarimizda defizor yubkachalarimiz o'z o'rnida. Albatta do'stlar, 60 partiya, xudo xolasa generalning imkoniyatlari bo'ladi va temir metallarimiz va pollarni ko'radigan bo'lsa, lekin zapaskamiz yo'q. Saldonining ortidan ko'rinish mana umumiy holatda tomlari bilan. Endi buni qolgan ma'lumotlarni akamizdan olsak bo'ldi. Xo'p, aka mashinani motor hadovlari qanaqa? Chetki. Xo'p, minib ko'rib, o'zini ustasiga tekshirtirib olaveradi. Narxini qancha so'rayapsiz buni? Men 72 dan chet beraman. Qarindonlar, 7200 dollar kami bor. Aka, bu naqd pulgami? Yo'q. Batareyam yo'qmi? Spark avtomashinasiga qarang. Ha, do'stlar, aka, yil eskiroq Sparkingiz bo'ladigan bo'lsa, yangilamoqchi bo'lsangiz, batareya imkoniyatlari bor. Xo'p, bo'ladi. Telefon nomeringlar? 94 389 7189 raqamiga telefon qilsalaring, batafsil ma'lumotni olaverasizlar, qadrdonlar, mana holatlarini ko'ringlar. 2 euro do'stlar, avtomat konditsioner bor, ABS tormoz o'z o'rnida, kak 4-qaysidan do'stlar, bir xil. Oynalar ham do'stlar, old tomonlar elektronik holatda. Do'stlar, Sparklarda yo'q, menga tayyor navrotlardan taqdim etdiganlarga do'stlar, mana bitta emas, ikkita yo'q bor. 2000 Ha, gap yo'q. 1-2-3 bilan do'stlar, haqiqatda 306 nomerlarda. Aka, 19 dedingizmi? 2019-yil do'stlar, 2-paysa, buni ablisopkalarini ko'ringlar, holatlarini. Albatta, hozir bir qator ko'rasizman do'stlar. O'zlaringiz bahosini beraverasizlar. Toshkent motor, ABS tormozlarimiz bor, konditsionerlar albatta o'z o'rnida. Bu hali gaz ham ko'rmabdi-yu menimcha. Aka, o'zi yurgani qancha buni? Hali gaz qo'yilmagan. 61 ming kilometr do'stlar, hali gaz qo'yilmagan. 18 diskalar qaraylar do'stlar. Ay jonivor, balonlarimiz o'zidan holatlari hali yangidek holatda. Hali 80 diska deb qo'yishadi, o'shnaqa 18 diskalar bilan turibdi, xudo xolasa. Lekin jar qarabdi men ekan. Aka, mashina o'zingizdanmi? Dehqonchiligi. Endi do'stlar, salonlarni ko'ringlar, holatlarini. Aka, bu sidinalar o'zini Spark sidinasimi? Tegizganmi? Ha, musiqa ko'ringlar do'stlar, kojini chexol, hop, chexollarda orqada pardalarimiz bor, monitorli do'stlar mana. Hop, magnetofon va torpeda qismlarining holatlari, mirs deflektorlarimiz, poli qilinmagan ko'briklarimiz o'z o'rnida. Yurganiga keladigan bo'lsak, kalitozda. Xo'p, aka, bu yurgani 61 ming, ha? Xo'p, bo'ladi. 61 ming kilometr yurgan. Yaxshi. 2019-yil. Endi do'stlar, buni mana ortidan ko'rinishi, umumiy holatda. Bay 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 do'stlar, defizorlarimiz bor, yubkachalarimiz mers deflektor faralardan qo'yilgan. Tevada do'stlar, qoshlar, spollerlarimiz ham o'z o'rnida turibdi. Xo'p, va mana pollarni ham bir taqdim etib qo'yay sizlarga. Zapaska balon, balon kluch, damgrad o'z o'rnida. Yaxshi. Aka, buni narxini qancha so'rayapsizlar o'zi? 7800 dollar kami bor. Aka, bu naqd pulga sotiladimi yo varianti imkoniyatlari bormi? Kelishamiz, ha? Kelishamiz, bozoringiz. Xo'p, bo'ladi. Telefon nomeringiz? Pulni chiqib hozir berib olamiz. Telefon nomeringiz? 93-li. 93-li? 630. 2202 raqamiga telefon qilsangiz do'stlar, albatta ushbu Spark avtomobilimiz batafsil ma'lumotni olasizlar. 2019-yil, 61 ming yurgan do'stlar, toza bitta mana shu bir shapaloqdek, petnosi bor ekan, xolos qolgan joylari toza ekan. 1, 2, 3 deb boshlaveramiz do'stlar, mana uni ko'ryapsizlarmi? 2018-yil. Bonusi do'stlar, unisidan qolishmaydi. Mana bunisi ham do'stlar, tayyor navrotlari bilan. Pastlarimizda defizor yubkachalarimiz do'stlar va mana mers faralardan qo'yilgan. Tevada ham do'stlar, mana spoiler qoshlarimiz bilan. Aka, aka, mashinani dokumentlari bexijolatmi? Xudo xolasa, ha? Bu hali gaz qilinmaganmi? Qancha yurgan o'zi bu? 78,000 kilometr yurgan, 2018-yil, balon kuluvchi, damkira, do'stlar, hatto atverkagacha o'z o'rnida turibdi. Endi mo'salonlarni ko'ryapsizlarmi?
Dostlar 1 euro da dostlar avtomatlardan xudo xolasa. Qani bir qator to'g'ramiz hozir video davomida o'zlarining bahosini beraverasizlar. Lekin dostlar bittadan like bosmasangiz slayddan chiqmasin. Va dostlar ush bu Spark avtomobilimizni mana ortidan ko'rinishi. Hop. Ye? Spark deb qo'ydimmi, Matiz deb qo'ydim. Men aytdimmi, kim aytdi? Assalomu alaykum. Ha, men ham o'zimdan hajar topqalaman mana shunday paytda. Gap yo'q. Endi hozir do'stlar balonlarga keladigan bo'lsa, yumshoq balonlar qo'yilgan holatlari yangi holatda turibdi. Tepada shoxlarimiz, lekin shunga qilinmagan. Endi buni salonlarni ko'ylar holatlarini. Do'stlar, oynalar elektronik holatda poligam qilingan va do'stlar 50 dollarlik mana chim ko'vriklardan tashab qo'yilgan. Ham ko'vrik, ham do'stlar polig. Mana qaranglar, ikkita, ikkitasi bitta. Avtomat korobka barlarimiz bor, torpedalarimiz ustida 170 ming so'mlik Koshinichi Hol, Mers deflektor va do'stlar Edgar Pult. Mana bunday do'stlar Mers rullargacha qo'yilib gap yo'q. Hop, yurganiga keladigan bo'lsak 78 ming kilometr yuribdi. 78 ming yurgan. Hoppa. Aka uzra. Aka kraskalari qanaqa bo'ldi? Toza kerak. Kraskalari toza. Aka omadli ekan hali biziki. Omadli. Ha. Ismim Furqatbek aka. Mana do'stlar, motorlarni holatlarini ko'ringlar. Obes tormozlarimiz bor, do'stlar, lekin kanisini yo'q ekan, lekin Toshkent motorda albatta. Va do'stlar, mana holatlariga qarab albatta bahosini beraverasizlar. Nima desak aka? Ha ha ha. Aka bizda baribir unchalik bilinmasa kerak. Aka narxini qancha so'rayapsiz buni? 7800 dollar kami bor. Dokumentlarni bexijolat dedingiz. O'zini ustasiga tekshirib olaveradi. Buni naqd pulga sotamizmi yo variant barter imkoniyatlari bormi? Barter ham qilaveramiz, naqd pulga ham qiziq yo'q. Hoppa. Bizga tushsa bo'ldi. Ana do'stlar, naqd pulga barter ham imkoniyatlari bor. Dokumentda umuman hijolat. Qancha pul bo'lsin variantga aka oldindan? Aka bir 4000 bo'lsa aytami? Gaplashaveramiz. Telefon nomeringiz. 99-lik 434 2181 raqamiga telefon qilsangiz do'stlar. Xo'p, yana bittasi? 99-lik 390 5411 raqamiga telefon qilasizlar do'stlar. Buni ham batafsil ma'lumot olaverasizlar, xudo xolasa. Yo'q, menga unisi desiz do'stlar, unisi bor. Qaysi birini tanlaysizlar o'zlaring, xudo xolasa. Uni ham variant imkoniyatlari bor do'stlar, bunisi ham. Lekin men nomeriga men yomon ketdim. Ammo salonlari ham absurdor ekan. Yillari o'zlaridan bir-biridan go'zal do'stlar. Do'stlaringizga politsiya qilib ko'rasizlar. Ham yo'q ham. Ha do'stlar, 2020-yil mana Spark avtomobilimizni ko'rishlaringiz mumkin. Aka politsiyasi kimi buni? Ikkinchi paysa do'stlar, abisokkalarni ko'ringlar holatlarini. A Optima Plusmi bu? Gap yo'q. Dokument qanday bo'ladi aka? General imkoniyatlarimiz bormi? O'tkazib olsangiz ham bo'laveradi. O'tkazib olish bor, generalning asosiy imkoniyatlari bor. Do'stlar, ABS tormoz, konditsionerlarimiz o'z o'rnida va mana gazlargacha o'rnatib qo'yilibdi albatta. Va do'stlar, Toshkent motor. Aka o'zi buni yurgani qancha? Yurgani 76. 76 ming kilometr yurgan 2020-yil Spark avtomobilimiz do'stlar mana. Lekin avtomobilimiz to'rtta balonlar. Xo'p. Ha, uzalishtiriladigan bo'lib qoldi. 14 diska balonda turibdi holatlarda. Endi do'stlar, o'rtachadan pastroq va salonlarning holatlarini ko'rishlaringiz mumkin. Oynalar elektronik holatda, xo'p, zavodskoy rul, mexanika robka va mana salonlarning holatlarini ko'rishlaringiz mumkin. O'sha zavodskoy magnitofonlarda turibdi. Poli qilingan ko'vriklarimiz albatta o'z o'rnida va mana belkalarning holatlarini ham ko'rishlaringiz mumkin. Yaxshi. Yaxshi. 717 nomerlar bilan 2020-yil yurgan kilometrini aytib o'tdim. Albatta do'stlar, 65 ta temir metallar bor va zapaska balon, balon kuruch zapaska tushmagan. Yo'q. Xo'p bo'ladi. Aka, mashinani endi so'rab qo'ymasak bo'lmaydi. Motor hadoylar qanaqa? Hamma yo'q o'tana. Dolasi ustasi, o'zining ustasiga tekshirib olaveradi. Bemalol. Narxini qancha so'rayapsiz? 76 so'rayapsiz. 7600 dollar do'stlar. Narxlarni ko'rasizmi? Bizga pul zarur, naqqa olmaylar. Ha, zarurligi uchun. Faqat naqdni sotiladi. Xo'p bo'ladi. Telefon nomeringiz. 94-lik 96-92 raqamiga telefon qilib batafsil ma'lumotni olasiz. 2020-yil 7600 dollar kami bor. Spark shovozlari davom etamiz Andijon mashina bozoridan. Mana, yo'q, menga 4-chi paysda avtomatidan kerak desiz do'stlar, 2018-yil. I temp bo'ldi do'stlar, mokri GKX svetida. Aka, kraskalari qanaqa o'zi buni? A, bitta eshigida yengil kraskasi bor, ustiga sirtiga sepilgan. Ustasiga, o'zini ustasiga tekshirib olaveradi. Gap yo'q. Ana endi do'stlar, buni motorlari bilan tanishaylik. ABS tormozlarimiz bor, xo'p, gazlargacha o'rnatib qo'yilibdi va Toshkent motorda albatta. Konditsionerlar ishlaydi aka. Xo'p, do'stlar, Edgar Pult avtomobilimiz mana to'rtta balonlari, shu 4-chi paysaga chiqqan sakka diskalari bilan turibdi. Endi do'stlar, tepada shoxlari bor albatta. Salonlarni ko'ringlar buni holatlarini.
Oynalı elektronik halatta poli kılınmadan köbrekimiz var. Dinelerde çikolları. Ovozlari indan rullarini ko'ringlar. 104 ming yurgan. Hop, Captiva richak avtomatik korobkada torpedalar ustida do'stlar kujini chixollar bor albatta o'z o'rnida turibdi. Endi mana va ushbu Spark avtomobilimiz do'stlar mana ortidan ko'rinishi. 017 nomerlar bilan. Hop, 65 ta temir metanimiz bor. Balon kuruvchi, atverka, damkratlar, zapaska balonlar o'z o'rnida turibdi. Yaxshi. Aytilgan edi do'stlar, albatta o'zingizni ustingizga tekshirib olish harakat qilaverasiz. Endi akamizdan buni qolgan ma'lumotlar nasib bo'ldi. Aka, dokumentlarda general imkoniyatlar bormi? Generalniki bera olamiz. Xo'p, motor, xadovoy. Xo'p, motor, xadovoylari. Zo'r edi olasiz. Narxini qancha so'rayapsiz aka? 8 ming deyapmiz, o'tib beramiz. 8 ming dollar kami bor. 4-chi paysi. Aka, buni naqd pulga sotamizmi yo variant batareya imkoniyatlari? Naqdga beramiz, yangi beramiz. Aka, bo'ldi mana, gapingizga havola aka, biz real mashi obunachilarimiz. Bitta sanaymizni. Qancha atrofidagi? 7.5 pastlik qo'yib berasizmi ozgina? 76 ga beraman, birovga aytmadim. Sizlarga aslida obunachilar. Gap yo'q. Do'stlar, bizniki babo xom savdo. Bir telefon qiling, balkim tushib berar. Telefon nomeringiz? 93786 80 00 raqamiga telefon qilasizlar, batafsil ma'lumot olasiz. Assalomu alaykum aka, bolalaringizga shukr, sizlarga ham salom. Akamizni alangali aka, salomatmisizlar? Do'stlaringizga ham albatta patlisa qilib ko'ngillilar bitta nalak bosib qo'yaverasizlar. Men sizni to'g'ri tushundim do'stlar, davom etamiz. Mana navbatdagi Spark avtomobilimizni ko'rishlaringiz mumkin. 2012 yil. Yo'q, bizga ha deb yangisini ko'rsatma. Sanda dehqon bobini ham taqdim et deganlarga aka, kraskasi qanaqa buni? Yo'q, kraskasi u eshigida kitobga joyi bor. Ko'rdingizmi? Ha do'stlar, u Sparkni kelib yozilgan-ku. Hozir ashetini sizlarga taqdim etaman, ungacha bir motorlarni ko'rib olaylik. 2012 ikkinchi paysa do'stlar. Xo'p, va do'stlar, mana motorlarning holatlarini ko'ringlar. Koreyski motor, kondisionerlarimiz bor, gazlargacha o'rnatib qo'yilibdi. I do'stlar, mana pashti yangi akkumulyatorlar bilan. Aka, mashinani motor, xadovoylari qanaqa? Javob. Hoppa. O'zini ustasiga tekshirib olaveradi. Va mana do'stlar, avtomobilimiz 4 ta balonlarning holatlari 13 yumshoq balonda. Hop, Nexus 3 kalpaklarining holatlari do'stlar, pashti yangidek. Va mana do'stlar, mana bu yerda ozgina rek topkasi bor ekan xolos. Qolgan joylarini toza deyapti. Ustingizga o'zingiz ustingizga tekshirib olish imkoniyatlaringiz bor. Salonlarni ko'ringlar, buni holatlarini. Oynalar elektronik holatda, poli kobri qilingan va do'stlar, mana sidinalarida. E, bu sidina qanaqa sidina? O'zi sidinalar qimmat, qimmat. Bu Sparkni o'ziniki mashinalik bu. Sparkdikimi? Do'stlar, kujinli chexollari bilan turibdi. Mana barchasiga o'zlaringiz e'tibor berishlaringiz mumkin. Mexanik korobka i o'zidan do'stlar, mana bunday barlargacha qilib qo'yilibdi. Torpeda qismlarining holatlari yurganiga keladigan bo'lsak, 217 ming kilometr yurgan. Poli kobrigini aytib o'tdim. Bitta orqasini ochib qo'ysak, yana asosiysi gazi bor ekan, buni taqdim etib qo'ymasak bo'lmaydi. Gap yo'q. Mana pastlarda difuzorlarimiz bor, 65 ta temir metallarimiz o'z o'rnida va zapaska balon, balon kuduvchi, damkrat, salonning ortidan ko'rinishi do'stlar. 2012-yil mashina, kraskalari pashti toza ekan, faqatgina mana shu yerda ozgina rek topkasi bor ekan, qolgan joylarini toza deyapti. Aka, narxini qancha so'rayapsiz buni? 5.5 mingdan o'tib beramiz. 5.5 ming dollar kami bor. Aka, dehqon odamga emas, bitta sanashga. Chiroyli qilib, to'g'ri qilib 5 beraylik. Yo, 5. Bo'lmaydi menga. Chet evaroq. Ozroq xudo xolasa. Yo, variantdan qilib beraverasiz. Bank qilib beraman. Bankga o'z yordam beraman. O'zim olib beraman. Xo'p, 3 ming puli bo'lsa bo'laveradi. Bo'laveradi. Telefon nomeringiz? 82 nomer. Aka, aytavering. 95lik. 005 72 79. 005 72 79 raqamiga telefon qilasizlar va do'stlar, ushbu Spark avtomobilimiz batafsil ma'lumot olasiz. Opalar kerak bo'lsa, opalarning ham mashinasi bor. Hop, bo'ladi, gap yo'q. Do'stlar, Spark ishqovozlari Andijon mashina bozoridan uzoqlashmagan holatda davom etaveramiz. Mana bunday do'stlar, navrotlarni ham ko'rib qo'yaverasizlar. 2019-yil do'stlar. Uch qilingani deyapti akamiz. Xudo xolasa, imkon qadar taqdim etaman, o'zlarining bahosini berasizlar. Kraskalari qanday aka o'zi buni? Do'stlar, kraskalari toza. Mana bunday chiroyli Chevrolet saka diskalari bilan turibdi. Avtomobilimiz 4 ta balonlariga do'stlar, gap so'z yo'q, holatlari yaxshi holatda. Xo'p, shunga qilinmagan. Endi do'stlar, buni salonlarini ko'ringlar, holatlarini. Oynalar elektronik holatda, poli kobrilarimiz va mana sidinalarida do'stlar, kujinli chexollari bilan. Barlarimiz bor, mexanik korobkada torpeda qismlarining holatlari. Yurganiga qiziqadiganlarga do'stlar, xo'p, 39 mingmi yo 39200 kilometr yurgan. Mana 2013-yil, 2019-yil Spark avtomobilimizni ko'ryapsizlar do'stlar. Va adashib qolyapman ora-orada, to'g'ri tushunasizlar. Mana pastlarda difuzorlarimiz bor, Mercedes faralardan qo'yilgan albatta. Endi
O motorlarni taqdim etay desam sizlarga bir qator. Albatta balon kuluch, dam kirat, zapaska balonlar o'z o'rnida turibdi. Endi akamizdan do'stlar bu narxlarni kelishtirib olsa bo'ldi. Agar yo'q, motomondek qizil ham menga bo'laveradi deydiganlarga do'stlar bu 2013. Bunisini ham do'stlar bitta nomerdan akamizdan ma'lumotlarni olasizlar. Xo'p. Telefon nomerlaringiz. 99li 401 29 89. O'qilyapti, pul kerak, tezlashtiryapti. Xo'p, bo'ladi, faqat naqd pul kerak. Gap yo'q. Bank qilib beramiz, yetmasa. Yetmasa bank qilib beriladi. Aka, buni qancha deyapsiz? 8 ming dollar kam bor deyapsizmi? Do'stlar, 2019 yil 39 ming yurgan, ikkinchi paysa ich qilingani. Xo'p, 8 ming dollar kam bor. Bunisi do'stlar 2013 yil 1 euro avtomat 6200 dollar kam bor. Dokumentlar behisoblat albatta do'stlar sizga ham paydilsa qilib yuborasizlar. Spark ishqovozlari davom etamiz Andijon mashina bozoridan. Mana navbatdagi Spark avtomobilimiz ham do'stlar 2019 yil, xudo xolasa 2-chi paysa. Lekin do'stlar 4-chi paysa mana sakin diskalargacha o'rnatib qo'yilibdi. Holatlarini ko'rib balonlarimiz bilan o'zlarining bahosini beraverasizlar. Imkon qadar taqdim etaveramiz. Hop, albatta do'stlar, kamchilikka yo'lmaysizlar. Mana Toshkent motorda ABS tormozlarimiz va mana konditsionerlarimiz o'z o'rnida gazlargacha qo'yib qo'yilibdi. Yaxshi. Va do'stlar, mana akkumulyatorlarimiz o'z holatlarini ham qaysi yangi deb turibdi. Xo'p. Osha endi bir salonlarni ko'raylik, buni holatlarini 2019 da do'stlar, zavodskiy rul sudinalarimizda mana chexolsiz zavodskiy holati turibdi. Zavodskiy magnitofon, torpeda qismlarining holatlari. Yurganiga qiziqadigan yo'llarga hoppa kaltini olib qo'yib takamiz. Polik, ko'briklarimiz holatlari albatta. Va mana do'stlar, belkalarini ham ko'rib qo'yishlaring mumkin. Va ushbu Spark avtomobilimizni ortidan ko'rinishi akamizdan ilgarini keyinroq so'raymiz. Endi hozir kech qolib qoldik. Hop, 65 tali shaffof metan temirlarimiz va zapaska balon, balon kulish, dam kiradi va mana salonning ortidan ko'rinishi umumiy holatda tomlari bilan. Akamiz endi buni narxini va kelishtirib olsak, xudo xolasa. Aka, buni yurgani qancha edi? 81 ming kilometr yurgan. Aka, buni narxini qancha so'rayapsizlar? 7000 chichot beramiz. 7000 dollar osini kam bor, kelsanglarchi. Bitta eshikni yarimta petmasizlar. Yarimta. Qolgan joyini tekshirib olaveramiz. Ha, toza. Xo'p, bo'ladi. Telefon nomeringizchi? Yo, qora aka, telefon nomerini ayting. 94lik 389 7189 raqamiga telefon qilib batafsil ma'lumot olasiz. Xo'p, bo'ladi aka.